Onam uyga ketdik. İsmail gapirganmış. Xotirasi yaxshi emas. Hech nima esinda yo'q. Bolaligim qanday o'tganini ham. Hatto dadamni ham eslamayman. İsmail aka. Ularni hatto men bilan gaplashkilari ham kelmadi. O'zi bizni taniyapsizmi? Akam g'alati bo'lib qolganmilar? Menimchi bu akam emas. Xotiralari qaytar ekan oyijon. Bu oila bilan qudda andachilik qila olmasak kerak. Dadamni ikkinchi marta yo'qotdim desam ham bo'ladi. Lolani sevgan yigit bo'laman. Qo'lingni yuzaga tiq. Ota bo'lasiz. Ona jonim, men keldim. Bu yog'iga hayotimizda faqat yaxshi kunlar bo'ladi. O'zi hamma ishlar bilan shug'ullangan, xo'pmi? Yaxshi. Issiqda gazini bosishimiz kerak. Bo'lmasa? Xo'p. İsmail. Assalomu alaykum, Aliyor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Xormi yaxshimisiz? Bu yerda nima qilyapsan? Vaqliroq kelgandim, sizni kutib turgandim. Eshik ochiq ekan, kirib o'tirib turdim. Ha, yaxshi. Xo'p. Hali ham yetarli narsani eslolganim yo'q, lekin sizni qo'lingizda shogird bo'lib ishlaganlarimni g'ira-shira eslayman. Yanishmasam dadam oldingizga olib kelib, Aliyor aka, bugundan boshlab seni ustozing, shu kasbni hamma ikir-chikirni o'rgatadi, degandilar. Shunga oldingizga bir iltimos bilan kelgandim. Axir o'zingiz aytdingiz-ku, nima iltimosing bo'lsa, bemalol murojaat qilishing mumkin deb. Xo'p, xo'p, eshitaman, uka. Agar yo'q demasangiz, yana shogirdlikka qabul qilsangiz, birga ishlasak, shu ishni, ikir-chikirlarni o'zingiz o'rgatsangiz. Ukam, senga nega yo'q deyman? Ha, zo'r o'ylabsan. Juda ham xursandman. Birga ishlaymiz, xudo xohlasa. Ertadan ishga chiqishing mumkin. Qani? Rahmat aka. Sog' bo'l. Boringizga shukr. Nima deganing? Hamisha tanijoning sog' bo'lsin. Rahmat. Qani? Unaqada bitta aylantirib ko'rsatib chiqay, ha? Marhamat. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Senga boya tayyorlagan ishlarimni hammasini joy-joyiga qo'y. Yaxshi. Tushunarlimi? Bo'pti. Yaxshi. Sen boraver. Ko'rishamiz. Obo Ismoil. Kelib juda ham yaxshi ish qilding. Juda ham xursand bo'ldim. Ishonasanmi? Barakalla. Xudo xohlasa birga ishlaymiz. Ha. Pochcha. Ismoil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda nima qilyapsiz? Ha, haligi shirkatni Aliyor aka bilan birlashtirgandik, yana ham rivojlantirish uchun. Men ham shu yerda ishlayapman. Aliyor aka bilan. Ha, yaxshi. Dilshod. Labey. Ismoil mana safimizga qaytdi. Ha. Mana bu yog'iga bir jamoa bo'lib, hammamiz bir damlikda ishlashni boshlaymiz. Zo'r natijalarga erishamiz. Xudo xohlasa mana. Ha. Barakalla, ko'rib xursand bo'ldim. Aytgandek, yana bir iltimosim bor edi sizda. Agar yo'q demasangiz, dadam yordamchilari bo'lgan ekan u Bobur. Xo'p, eshitishimcha o'sha. Ismoil uyg'ongani yaxshi bo'ldi. Nima? Ismoil uyg'ongani yaxshi bo'ldi deyman. Rostdan ham shu fikrdamisan? Bu nima deganing? Sen ularga hech qachon yaxshilik tilamagansan. Ey, og'zingga qarab gapiruv. Menga qara. Ey, mana maskeyni tagida nima borligini bilmaydi deb o'ylaysanmi? Maskeyni boshqalarga ishlatasan. Men kimligingni juda yaxshi bilaman. Ismoil qachon oyoqqa turib,
qachon ishga chiqishi hali noma'lum. Sen hozir o'zingni xo'jayinni yoqasi olib turganingni bilasanmi? Qo'lingni ol, it. Seni qo'lingda ishlaganimdan ko'ra ochimdan o'lganim yaxshi. O'sha bola ishsiz biroz qiynalayotgan ekan. Aytishlaricha juda ham yaxshi bola ekan. Dadamga ko'p xizmat qilgan ekan, doim yonlarida bo'lgan ekan. Shu bolani olib kelmoqchi edim o'zimga yordamchi qilib. Agar siz ruxsat bersangiz. Ismoil, nima deganing ukam? Senga to'g'ri keladigan, yoqadigan bola bo'lsa bo'ldi. Kimni olib kelib ishlatmaysanmi? Natijani ko'rsatsa bo'ldi. Ma'qul. Sen yomon bolani taklif qilmaysan. Qaytgancha mana bu xona senga. Bemalol ertadan ishga chiqishing mumkin. Xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, rahmat. Xo'pmi? Bo'pti, sog' bo'lgin. Ha. Ish bilan o'zingiz tanishtirarsiz. Men aytgancha muhim qo'ng'irog'im bor. Gaplashib oling. Mayli. Xo'p bo'ladi. Yordam kerak bo'lsa aytarsiz. Bo'ldi. Ismoil, bu yoqqa kelmasdan to'g'ri o'zim oldimga boravermabsan-da? Eshitishimcha Aliyor aka meni ustozim bo'lgan ekan. Shunga ustozim oldiga kelurdim, to'g'ri. Ha, shunaqami? Mayli, baribir birga ekanmiz-ku. Shunaqa. Yaxshi. Bo'lmasa-chi, sen xonangga kirib, xona bilan tanishtirib o'rgan. Men Aliyor akada muhim ishim bor edi. Ishni bitirib, yoningga kiraman. Xo'p. Xo'p. Aliyor aka, bu nima qilganingiz? Ismoil hozir Bobur olib keladigan bo'lsa nima bo'ladi, bilasizmi? U Ikrom akani eng ishongan odami bo'lgan. Hamma sirlarimizni biladi. Agar Ismoil o'ziga kelsa, sizni ham, meni ham tabdalamchib ketadi. Uni bu yoqqa kelishiga yo'l qo'yishimiz kerak emas, aka. Ey, mehri. O'zingni bos. Men shunaqangi zo'r reja o'ylab qo'yganmanki, uni amalga oshirsak, Ismoil hamma narsani eslasa ham hech narsa qila olmaydi. Ha, yaxshi, unda o'sha rejani tezroq amalga oshiraylik. Men ham ana opasi bilan tezroq ajrashgan bo'lardim. U men qara. Hozir bunaqa xato ish qilma. Meni rejamga putur yetib qolishi mumkin. Agar seni deb rejam buzilsa, men o'zim seni bir yoqli qilaman. Tushundingmi? Qaynatayni ketidan ketasan. Tushundim aka. Faqat shu iloji bo'lsa tezroq amalga oshiraylik aka. To'g'risi sabrim tugadi. Sabr qil. Bor, hozir Ismoilga ishni o'rgatgin. Ahmoqlik qilmasdan. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum. Bormisiz aka? Ha, hammasi rejamiz bo'yicha ketyapti. Xavotirga o'rin yo'q. Qaynatam ketidan uchrarmish. Hali ko'rasanla, senlarga ko'rsatib qo'yaman. Kim uchrishini. Ismoil? Anu bratishka-yu, yaxshimisan?
Yaxshimisiz, Shahboz? Qalaysan? O'zim qaroraman, xohlasangiz. Yo'q, o'zim qarayman. Bratishkan ko'rib qolganimizni qara. Shotki shikiryapti. Men ham ko'rdim. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Marhamat. Va alaykum assalom. Mullo bo'ling. Bizga bo'lmasam, yaponski, tsezer, ichishga sok, choy olib kelib turing. To'xta. Menyuni yaxshilab ko'raylik. Do'stim, nimalar bor ichishga? Menyudagi hamma taomlar bor. Endi bilasan. Men o'qish yomon ko'raman. Shunga bir boshda aytib berchi. Do'stim. Ha? Nima? Yeydigan narsamni o'zim tanlasam maylimi? Xo'p. Salatlardan hammasi bor. Ovqatlarimizdan birinchisiga chuchvara, mastava, lag'mon, ikkinchisiga tovuq, shashli, qozonkob, steak bor. Eh, Shahboz, Shahboz. Yaxshi otlamabsan-ku. Endi men nima qilishim kerak? Xo'jayiningga shikoyat qilishim kerakmi? Ixtiyoring. Mayli. Bir gal unaqa qilmayman. Men qilsa ham, kursdoshimsan. Lekin yotlab olgin. Ishga yengil qarama, xo'pmi? Hozircha o'sha nafis aytgan narsalarni olib kelib turgin. Bu yog'ini keyin yana o'zimiz aytamiz. Bor, bor. Xo'p. Do'stim, bu nima qilganingiz? Nega masxara qilasiz? Nimasi bu? Ha, nima? Hazillashdim-ku. Hazillashdik-ku? Nima? Xavotir olasan. To'g'ri. Ya? Ya, assalomu alaykum. Aziz, yaxshimisan? Charchamayapsizmi? Charchamayapsanmi? Nima qiladi shu yursan? Oldingizga keluvdim bir maslahatli ish bilan. Tinchlikmi? Yoningizga keluvdim. Shu siz Nargishxonam bor-ku. O'sha tarzgina muammolish bo'lib, ishdan bo'shatishdi. Shunga agar imkoni bo'lsa, yoningizga olsangiz, yoningizda yursam deb ish so'rab keluvdim. Ixtiyoriy ish qo'raman aka. Xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymayman. Seni bilaman. Qo'lingdan ish keladigan bo'lasan. Men katta xo'jayin bilan bugun gaplashaman. Ertadan ishga chiqsang bo'ladi. Ertadan chiqurayman. Ha. Rahmat aka, yaxshi kunlaringizga qaytaring. Uyaltirib qo'ymayman. Xo'p bo'ladi. Rahmat, yaxshilik. Bor. Sarikladan qarz ko'payib ketyapti. Hal qilish kerak buni. Yangi mijozda topish kerak. Ko'proq sotmasak bo'lmaydi. Sen harakat qilmayapsan. Yo, yaqinda hayot bilan gaplashuvdim. Yangi klientlar topib beraman dedi. O sal yoqmaydi-ku. Lekin klientlar topib beradi, menimcha. Olib kel unda tezroq uni. Anu bitta qarz bitta maniki emas. Saniki ham. Ertaga xirab qilishsa hammamiz yonamiz. Bo'ldi, xo'p. Tushundingmi? Xo'p, tushundim. Tezlashtir uni. Turrasanmi? Xo'p. Nima haqida gaplashyapsizlar? O'zimiz anima. Hayot haqida. Sen baribir tushunmaysan. Ha. Nima bo'ldi? Bo'ldinglarmi? Bo'pti, ketdik. Mayli. Bo'pti. Ornam to'ydi. Ha. Ha, to'ydi. Endi maza qilib uxlasin. Ja boshqacha bo'ladi. E, o'zimiz ham nafsan. Ha, to'g'ri. Nech pul bo'ldi? 220 ming. 220 ming. Mana ham shu. Bu
Çoy çakır. Yaş kare geneyim ki. Fakat menünü yotla bakayım, hop mu? Şahboz. Kafa bu mey. Dostunu bilesu. Yaxshimisiz Shahboz? Bunaqa olufda otasining puli yuradigan bolalardan xafa bo'lmang. Gapirdi-da o'zicha. Men Dostonning gapiga zig'ircha ham xafa bo'lganim yo'q. Nafisa menga achinib qaradi. Men shunga chidolmayapman. Men o'zim sevgan insonim menga achinib qaradi. Bu erkak shu uchun qanaqa og'irligini siz tasavvur ham qila olmaysiz. Menimcha, hech qachon tushunmasangiz kerak. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kelinglar, kelinglar. Davronjon, yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Sen yaxshimisiz? Oy metalar sizlarnikida azgincha o'tirib turar ekanmiz. Tinchlikmi? To'yga ketishdi. Ha. Nas ne zali? Ha, hech qisi yo'q. Yaxshi bo'pti. Bitta o'zim zerikib o'tiruvdim. O'qishlaring yaxshi. Yaxshi, rahmat. Sen bu yoqqa o't Davronjon, sen yechingan, keyin yechmasang isib ketasan. Uyimiz issiq. Qani o'tir. Oy. Bitta o'zim zerikib o'tirgandim. Yaxshi bo'ldi chiqqaninglar. Mohir ola, men bulardan surani yodladim. Arabchada. Voy. Qani aytib berchi? Bismillahirrohmanirrohim. Qollohu ahad. Qollohu somad. Lam lalit va lam lulat va lam lakulahu kufuvan ahad. Voy, aylanib ketay sendan. Tilingga shakar. Mohira xola, men ham yotirdim arabchada sura. Qani, sen ham aytchi, senikini ham eshitamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Tabajada bi lahbi va tabama aghnu anhuma lahu va ma kasaba sayaslana ranza talhab va mara'atuhu va hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Voy, aylanib ketay sizlardan. Mana, mana shu konfetlar sizlarga. Mana shunaqa chiroyli suralarni yodlab chiqqaningiz uchun. Rahmat. Cho'ntagingga solib qo'ysang, uyda yeysan, xo'pmi? Men hozir sizlarga bitta yaxshi multfilm qo'yib beraman. Ana. Maxsus buyurtma, yangicha taom. Mumkin mu xo'jayin? Kech omil. Ke, o'tir. Xormang. Nima bo'ldi biz ishlar? Bo'ldi. Siz aytgan joyga bordim. Xudo xohlasa, bizni foydamizga hal bo'ladi. Ha, yaxshi. Ha, aytgancha. Bitta tuzuqroq kotiba topib bersang-chi? Topgan kotibalaringni hammasi bir tiyinga qimmat. Uch kun ichida qochib ketadi. Siz qochirib yuborayotgandirsiz-da, xo'jayin. Qo'y sen hazilni qo'y. Xo'p. Bitta yaxshi kotiba top. Bu borada ham sizga yangiligim bor. Xo'sh, zo'rini topganman. Asal. Qani? Ha, ertaga ishga chiqadi. Sabr qiling. Ha, mayli, kesinchi. Ko'ramiz. Bunisi qanchaga chidarkin? Bunisi anchaga chidaydi, xo'jayin. Hashomil. Qo'ymaysan-da, qo'ymaysan. Bo'pti, mayli. Bor, ishingni qil. Mayli. Xo'p. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p.
Alo. Assalomu alaykum Muborak opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzumisiz? Ha, xudo shukr. Bezovta qilmadim. Yo, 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 gapiravering. Ahvolingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Muborak opa, men Lola bilan gaplashdim. Ha. Unga yotog'i bilan tushuntirdim. Bu to'yga rozi. Menimcha bu yoqqa to'yni cho'zishdan foyda yo'q, chunki Ismoil mana o'ziga keldi. Ko'chalarda yuribdi. Zulayxo bilan ko'rishib yana sevgisini qozonsa, bundan ular foydalanib qolishlari mumkin. Chunki siz uydagilarga hammaga yordam bilan tushuntiring. Hech kim Zulayxo haqida Ismoilga gap ochmasin. Xo'p, xo'p. Ismoil bilan bugun gaplashing. Uni ko'ndiring. Ha. Bu yog'iga cho'zishdan foyda yo'q. To'yni tezlashtirib yuboramiz. Ha. Shuncha yaqinlaringizni yo'qotganingiz yetmaganidek, o'g'lingizdan ham ayrilib qolmang. Voy xudo asrasin. Ismoildan ayrilib qolishimiz mumkin. Nima? Ismoilda foydalanishlari mumkin. Voy. Bu hammamiz uchun yaxshi bo'ladi. To'yni tezlashtirishimiz kerak. Ha. Bugun og'iz gaplashing. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim sizni. Ha. Xo'p, xo'p. Aytganingizni qilaman. Xo'p. O'g'limni ham bugun ko'ndiraman. Bo'lmasa javobini ham menga aytarsiz. Xo'p, bo'ladi. Mayli, mayli. Xo'p. Aliyorjon, sizga rahmat. Mayli, opa. Xo'p. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Bolalar keldimi? Yo'q, yo'q, faqat kichkinasi bilan o'tiramiz. Diyorchi. Diyor ham kelmadimi hali? Yo'q, hali kelmadi. Yaxshi. Mayli. Men hozir uyga boraman. Yengilroq kiyimimni tayyorlab qo'ygin. Xo'p, bo'ladi. Boradigan joyim bor, mehmondorchilik. Ha, xo'p, yaxshi kelaving. Bo'pti, xo'p. Xullas, uchaloving ham ikki quloging bilan eshitib olgin. Bu uyda akangni oldida Zulayxo haqida umuman og'iz ochmaysizlar. Tushunarlimi? Bunaqa odam yo'q. Bo'lmagan. U Lola bilan unashtirilgan. To'yi bo'lish kerak bo'lgan. Yaqinda Lola bilan to'yi bo'ladi. Tushunarlimi? Yo'q. Men qarshiman. Nega akam aldashimiz kerak? Nimaga o'z sevmagan inson bilan turmush qurishga majbur qilishimiz kerak? Akam Zulayxoni yaxshi ko'radilar-ku. Akamning esa xushi joyida. Faqat xotirasini yo'qotganlar. Abor haqiqatni aytib bersak, o'zlari qarorini qabul qiladilar. Nimaga biz akam uchun qaror qabul qilishimiz kerak? Qaqajon, ko'p bidir-bidir ko'rmagin. Bu uyda meni aytganim bo'ladi, tushundingmi? Nima? Bizga shuncha falokatlar olib kelgani kammidi, a? Endi akangni xotirasi yo'qligidan foydalanib qolmoqchi. Tushunyapsanmi? O'ziga og'dirmasinmi? Shuni xohlaysanmi? Akangni ham yo'qotishni xohlaysanmi? Agar bir og'iz bo'lsa ham, akangga Zulayxo haqida gapirganingni bilsam, mendan xafa bo'lma. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Ha, tushunarli. Voy. Yaxshi yotib tur deyaptimi? Tushunmadim. Menga shunaqa deb yozyaptimi? Ah.
vazifa yaxshimisan? O Jalol, bashiringni buzib qo'yman men seni. Nima deb yozyapsan menga? Nima deb yozdim? Yaxshi yotib tur, baxshi yotib tur dema menga. Nima qildi? Endi bir tushundingmi, boshqa qizlarga yozsa unaqa deb. Yo'q, o'zicha uni senga yozmagandim to'g'risi. Boshqa qizga yozmoqchi edim, senga ketib qopti-da. Adashib ham ketmasin, tushundingmi? Anaqa nasi ahmoq. Jinni bo'lganmi bu ham? Nosir aka. Nosir aka. Kim bor? Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Xo'sh. Bir ko'rib ketay dedim sizni. Juda yaxshi-da. Bozorlikda qiling. Rahmat, rahmat. Tuzumisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yo'q, hech qisi yo'q. O'zingiz yaxshimisiz? E, mayli. Ovora bo'lsan-da. Qanchalik kiramiz? Nima deganingiz? Xo'p. Ismoil, senmisan? Onam, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi bolam? Uxlamadingizmi hali ham? Yo, yo, yo. Kel, o'tir. Nega uxlamadingiz shu paytgacha? Sendan xavotir oldim. Tuzumisan, ish qilib? Ha, rahmat, tuzuman. Shu bolam anchadan beri senga bir narsani aytaman deyman. Shu bir kun aytishga qaror qildim. Tinchlikmi ish qilib? Ha, tinchlik. Tinchlik. Yaxshilik. Shu sen avtohalokatga uchramasligingdan oldin Aliyor akang bor-u? Ha, ha, Aliyor akang. Aliyor. Ha. Shuni qiziga seni unashtirib qo'ygandik-da. O'rtada mana bu halokatlar bo'ldi. Endi sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshiman, onam. Eturing. Bemalol. To'y tezlashtirib yuborsak degandim-da. Hozirmi? Ha. Ko'rib turibsan. Bu yil oilamizga katta halokatlar keldi. Shuncha ayriliqlar, yo'qotishlar bo'ldi. Shuning uchun bir kelin kelsa uyimizga yorug'lik kelarmidi? Xursandchilik bo'larmidi deyman-da. Singillaring ham, ukang ham juda g'amgin bo'lib qolishganda. Ularni ham kayfiyati ko'tarilarmidi deyman. Nima deysan, bolam? Agar siz shuni lozim topayotgan bo'lsangiz, siz uchun roziman. Faqat siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Xursand. Agar siz uylandingiz, men ertaga uylanishga ham tayyorman. Bo'ldi. Jonim bolam. Faqat siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Qorni ochmasmi? Yo'q, men ishxonada ovqatlangandim. Ha, bo'ldi bo'lmasam. Damin ola qol bolam. Ha, mayli. Mayli. Yaxshi dam oling. Siz ham kirib dam oling. Kech bo'ldi. Yaxshi qizsan-da. O'zir kelib o'tirdim. Hozir keninga aytaman. Bir chiroylikini ochsam deydi. Yo'q, yo'q, ovora bo'lmasin lekin ayim. Oshimagan joyimizmi? Osh ishga alohida kelaman. Ha. O'zi to'g'risini aytsam, shu o'zimizni eski mavzu bo'yicha keldim. Xabaringiz bor. Ismoil o'ziga kelibdi. Gapirayotgan ekanmish. Shu sizdan o'ch olish maqsadida qizingizdan foydalanib uni ko'nglini yaralab qo'ymasin deyman. Shunga agar yo'q demasiz, Diyor bilan Zulayxoni to'yini tezlashtirib yuborsak.
Belki haberiniz vardır. İsmail, dedesinin oğlumu diyeyim siz zayıfla yaptı. Çünkü toyunu tezleştirerek olaydık. Benim şunu oylayıp durdum. Gap kopaymazsan, şu uzatı var geldim yaşa. Sen gel, rahmet. Şunç iş bugün diyeyim, oğlunca kızımı sorup girdin. Ye, ne mi diyeceğiniz ki? Kuda bolsam siz de o adamga kuda bo'pmanda aka. Doğru mu? Ha, topa doğru. Ha, siz meni nafaqat akamsiz, balki ustozim hamsiz. Ustozim. Boringa shukr. Bo'lmasa men Diyorjonga aytaman. Ertaga Zulayho bilan ko'rishib, bir aylantirib keladi. To'yni tezlashtirib yuboramiz. Bo'pti, hop. Bo'lsa shunaqa qilamiz. Shunga ham sizni yaxshi ko'raman-da. Bo'ladigan ishni shartta hal qilasiz. Cho'zib o'tirmaysiz. Endi bo'ladigan ishni bo'lgani yaxshi. Bo'lmasa menga ruxsat. İşlerim var. Endi keldik-ku, o'tir ozgina. Ayyo, hali qarindosh bo'laylik. To'y o'tkazib olaylik. Voy, kelaverib joningizga tegib ketaman. Ha, mayli. Sen uchun eshigimiz hamisha ochiq. Rahmat. Qani, bitta duo qiling. Iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik bersin. Yoshlar qo'sha qarsin. Amin. Amin, Allohu akbar. Allohu akbar. Rahmat aka. Maza qildik o'tirib. Ha, yana biroz o'tirsang bo'lardi. Yo'q aka. Shu kelmagan joyimizmi? Hali ko'p o'tiramiz. To'y hashamlarda hali Xudo xolasa, Xudo xolasa. Bu yoqqa chiqmang. Tashqari sovuq. Yo, yo, kuzatib qo'yaman. Yo, yo, shart emas. Lekin haligi gap-gap. To'yni tezlashtirmasak bo'lmaydi. Xo'p. Bu yoqqa cho'zishdan ma'no yo'q. Ha, xo'p. Mayli, yaxshi qoling. Qovra qoling. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p, xo'p. Dadasi. Tinchlikmi? Nimaga kelibdi, Aliyo? To'y maslahat qilgani. Ha. Aytgancha qizingga aytgin. Ertaga uchrashuvga chiqsin. Assalomu alaykum dada. Alaykum assalom. Diyor, qayerdasan? Men do'stlarim bilan edim. Xo'p, mayli, qayerda bo'lsang ham, ertaga uchrashuvga chiqasan. Eshikdan chiqib qolmasin. Alo, eshityapsanmi meni? Ha, eshityapman dada. Ertaga uchrashuvga chiqasan, tushundingmi? Xo'p dada, tushundim. Uyaltirib qo'ymagin meni. Xo'p. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Dadam. Nima dedilar? Ertaga uchrashuvga chiqishim kerak. Uylanyapman. Nima? Turing, yo'qoling, uyimdan chiqib keting.
Nima men sizga? O'yinchoqmanmi? Jonimga tegib ketdingiz, tushundingizmi? O'yinchoqmi odam sizga? Pulim bor, hamma narsa mumkin deb o'ylayapsizmi o'zingizcha? Kimsiz siz? O'zingni bos. Men majburligimdan uylanyapman. Lekin agar uylansam ham mendan qutula olmaysan. Sen menikisan. Men seni yaxshi ko'raman. Tushundingmi? Oling qo'lingizni mendan. Assalomu alaykum dadas. Aleyküm assalom. Yaxshi o'tirdinglar? Rahmat. Husam bilan Skype'da gaplashuvdim. Voy. Salom aytdi. Hammaligisi yaxshi. Salom aytib olishdi. Yaxshi o'tirishgan ekanmi? Tinch ekanmi hammasi? Ishlari yaxshi ekan Muhsanjon? Oilasi ham, Mahliyo ham, hammasi yaxshi ekan. Salomat bo'lsin. Dadasa. Shu Mahliyoni chet elga o'qishga jo'natib, noto'g'ri qilmadingmi deyman-da. Qiz bola narsa, shu yerda o'qisa ham bo'lardi. Menga qara. Sen ham men ham o'qib kam bo'ldingmi? Ha, chet elda o'qib oliy ma'lumotli bo'lib keladi. Uni ustiga yolg'iz emas. Akasi bor, kenisi bor, ana jiyani bor. Keliniz shu yerda ham bolasiga yolchitib qaramasdi. Ish qilib eplayotganmikan, ha? Kasal basal qilib qo'ymasa bo'ldi edi. Ertalabdan odamni kayfiyatimizda degan gaplar gapirmagin. Ja oshirib olasan, ha? Ha, onasi bo'lgandan keyin qariddi, bilasan. Bekorga yubormadim. Biznesni rivojlantirdim. Ha, u yoqqa eng ishonchli odamni yuboraman de. Eng ishonchli odam kim? O'g'limiz. O'zingiz bilasiz. Lekin odam baribir sog'inib qolar ekanda. Shu yerdaligida kelining qarab turgin desa, jali chiqardi. Endi sog'inganmish. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, dada, yaxshi yotib turdinglarmi? Va alaykum assalom. O'zing yaxshi dam oldingmi? Yo'q, yo'q. Hozir damlandim. Yaqinroq kel. Ma, rahmat. Mana bu narsalardan yegin. Ma, bo'g'irsoqdan ol. Oyi, dada, sizlarda muhim gapim bor edi. Xo'sh. Aliyor akaning o'g'li diyorga turmushga chiqishni xohlamayman. Nima? Ertalabdan ona bola kelishib olganmisanlar? Ertalabdan meni kayfiyatim buzaman deb. Menga qara. Shu yigitga turmushga chiqasan dedimmi? Turmushga chiqasan. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Tushundingmi? Oyi, dadamga o'zingiz yotiq bilan tushuntiring. Men u yigitga turmushga chiqishni xohlamayman. Qanaqadir g'alati. Dadasi ham yoqmaydi. Butun oilasi yoqmaydi ularni. Qizim, men seni tushunib turibman. Lekin baribir dadang aytganini qiladi. Bilasan-ku, birovni gapiga kirmaydilar. Yaxshisi sen o'zingni ham, meni ham qiynamagin, bolam. Ikki o'rtada men ham qiynalib ketdim. Mayli, yaxshi narsalarni o'yla. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi.
Vay. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz. Eson omonmisan, bola? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha? Nega yo'q bo'lib ketding, bola? Shuncha paytdan beri endi ko'rdim-a? Tinchmisan? Rahmat. Odam sog'inadi. Sen ham meni bolamdek bo'lib qolganding. To'g'risini aytsam, Ikrom aka o'tib qolganlardan keyin kelishga ozgina xijolat bo'ldim. Ha. Ular menga juda ham ko'p yaxshilik qilgandilar. Ularni otamdek ko'rardim. Lekin ularni himoya qila olmadim. Sen o'zingni ko'p qo'yurmagin. Bu Allohning ishlari bo'lam. Allohning ishlari. Ha, ish boshlabsizlar birga. Juda eshitib xursand bo'ldim. Yaxshi. Shoshma. Senda muhim gapim bor. Labi. Ismoil bilan gaplashib qolsang, zinhor Zulayxoni tilingga olma. U Lola bilan unashtirilgan. Yaqinda Lola bilan to'yi bo'lishi kerak. Tushundingmi, bolam? Lekin sababini so'rab qiynama, bolam. Shundoq qilganimiz hammamizga yaxshi. Assalomu alaykum. Voy, ketdingmi, bolam? Ayo. Hadicha pamniki chiqmoqchi edim. Bolamni ko'rib qoldim. Ha, yaxshi. Biz ishga ketdik. Mayli. Mayli, xola. Ilohim ishingizni rivojini bersin. Yaxshi borib kel. Bo'pti, xo'p. Sog' bo'ling. Bo'pti, bolam. Mayli, yaxshi o'tiring. Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, bolam. Yo'linglar bexatar bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi, mana tushyapman. Hozir boraman. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Charchamayapsizmi? Yaxshi kelyapsanmi? Rahmat. Dadayni yangi kotibalarni ko'rdingmi? Yo'q. Ha, sen kirib ko'r. Vashsha yomoni kelibdi. Mazang qochib qoladi, ko'rsang. Xo'p, chiqaylik, ko'ramiz. Bo'pti, ko'r. Keyin gaplashamiz. Ye. Assalomu alaykum. Diyor. Yaxshimisan? Sog'ligingiz yaxshimi? Sizlaring yaxshimi? Rahmat. Ko'rmaysan? Yuramiz. Dadam o'zlaridanmi? O'zlaridalar, lekin yolg'izmaslar. Kim bor? Yangi kotiba. Sen uni ko'rdingmi? Yo'q, lekin ta'rifini eshitdim. Ha, o'zini bir ko'rgan. Qanaqa ekan? Ko'rganingda bilasan. Ye, Ismoil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Pochcha, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Seni uchratganim yaxshi bo'ldi. Hop. Anu Bobur masalasi sen bilan gaplashib olishimiz kerak edi. Bir ikkita aytadigan gaplarim bor edi senga. Hop. Nima gapingiz bo'lsa, meni o'zimga aytavering. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ye, va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan? Ha, shu nima ham dirdim. Mana o'sha kuni Ismoil aytib qoldi, ancha qiynalib qolgan ekan. Shuni yonimizga olaylik deganiga tezroq olib kela qolgin. Har holda begona odam emas. Yonimizda ishlayveradi degandim, mana olib kelsan. Endi bu yog'iga birga ishlayveramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha? Ketyapsizmi? Yo'q, bir ikkita ishlarim bor edi. Sizlar chiqoringlar. Ishlarimni bitirib kiraman. Ketdik. Xullas, kichkinagina ishxonamiz shu. Tashkilotimiz. Yaxshi. Kollektivimiz inoq, yaxshi. Tushunarli. O'ylaymanki, siz bilan ham chiqishib ishlab ketamiz. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanishing, o'g'lim Diyor, yangi kotiba, Afruza. Assalomu alaykum.
Aleyküm assalam. Diyor. Bana böyle yenge katıbımız. Afruz isimler. İşkananı bir aylantırıp, kursatıp, şaraitlerini kursatıp çıkın. Merhamet. Diyor bir sizi tanıştırıp çıkadı. Diyor. Hı? Bor şaraitler bilen tanıştırır. Hop öyledi. Tohtay, ne makul yapsan bu yerde? İşlerge geldim. Aydım ki, pul yetmi yaptı dip. Uşu pulu uzun berardım. Bile sana bu dadan buladı. Ha, bileman. Bunu sige yaş öyle dolaşır eken. Hazırlaşma. Bobdi, namçasa bileştiyiz. Namaz yaman, bir de cöyde işlesek. Birbirimizi koprak koramaz. Toxta. Bu yerda boshqa ishlamaysan, tushundingmi? Bugun oqishdan ketasan. Nimaga? Shunga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Ismoil yaxshimisan? Aliyor aka, siz yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Diyor, İsmail seni tanımagan bo'lsa xafa bo'lmaysan. Avtohalokatdan keyin xotirasini yo'qotdi. İsmail, bu o'g'lim Diyor. Yoshligingizda juda ham yaqin og'ayni bo'lgansizlar. Ha. Bu ham biz bilan ishlaydi. Endi birga ishlaymiz. Xullas, bugundan İsmail ham, Bobur ham bizning korxonada ishlaydi. Bobur. Hop. Seni ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat. Inoq bo'lib, aql bo'lib ishlaysizlar degan umiddaman. Bo'lmasam, men Boburga ishlarni tanishtiring. Marhamat. Bo'ldi, bo'ldi. Gaplashamiz yana. Tanishib chiqinglar. Afruza, mana bu yerda kofe damlaydigan bor. Ikkita qora kofe damlab, xonamga olib kirarsiz. Xo'p bo'ladi. Diyor, xonamga yur. Otur. Men yuqori Diyor. Nima his qilayotganingni hech kimga bildirma. Düşmanlar bundan foydalanib qolishlari mumkin. Dada, İsmail endi rostdan biz bilan ishlaydimi? Ha. Lekin xavotir olma. U rostdan ham hech narsani esla olmayapti. Men tekshirdim. Keyin Afruza bilan oldindan tanishligingni ham sezdim. Sen nimani his qilsang, o'shani sezdirib qo'yasan. Bu seni katta aybing. Shu ishqiy munosabatlarni chetga surib qo'y. Shuni ustida ishla. Tushunarlimi? Dada, men biroz toza havoda aylanib kelmoqchiman. Yo'q, yo'q. Şaşma, otur. Sen hazır Züleyha'nı aldığı barışın gerek. Şikolat al, gül al. Kullas, konglini al. Çündi ne? Dede. Oğlum, bu biznes. Çündi ne? Yaşında. Çüngen bu sen buldu. Ha. Orta, shunaqa bir qiynalib ketdim. Dardimi hech kimga ayta olmayapman. Kimga aytsam, hamma ustimdan kulyapti orta. Hech kim tushunmayapti-da meni. Xullas, Qozog'istonlik bitta qizni shunaqa yaxshi ko'rib qolganman. Umuman miyemden çıkmayıp durdu.
Fakat onu oylama. Uylu urup çerçep gittim şu ana sanma. En kızıgı nima de böyle sanma. O kızıma umuman korma gemme. Keçe uruşup kalıydı. Ertalab keçe yetibe lübülüydüp turmi marttadan kopra yazıp çıktım. Kullas, şu kızı unutamayan ben de. Şunge başım, katke. Sari, orta. Ben seni cüdeyim yakış düşünemem. Çünkü, ben deyem kut düşünaka vaziyet buldu orta. Bitti kızı şunakangi yakış korup koyayım ben orta. Yoke. Kim bilsem ailesi barakken. Kim o şey kızı da unutuş için bir de zor iş kıldım orta. Menge o şey yol cüdeyem yakşı yordan bir yerde. Rostan mı? Nima iş kıldı? Men seni bir de bala bilen tanıştırıp koyamam orta. O senge bir de narsa berede. Onu içsen orta. Ne fakat o kız ne? Sen, seni kıyniyotken bütün muammolarını esten çıkar varasan orta. Rostam mı? Ha, orta. Onun ilacı var mı orta? Ha, var, var, var. Ayet yapmayın ki. Benim özümün başımdan ötken ki. Fakat az yine haricatı vardı. Vay, orta. Pülde mama yok, bilesen o. Bu oldu ciger. Onda ben seni yordam bir hemen. Fakat onlar senin sağlıkla zararmaz mı? Yo, sağlıkka zararmaz orta. Tabii narsak o. Zor bolardı orta. Bugün kılaylı şunu. Ertege esinden çıkar var. Çerçep ketken ben orta uylurum. Boldu, boldu, boldu. Ben seni tanıştırıp koyamam orta. Yapıyor, rahmetliyken. Cigerim sen o. Ciger, yakşayan borsan de. Bitti sen çündeyim bana. Elbette. Başka hiç kim çünme geldi. Alo. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat, o'z tuzumsiz? Ha, rahmat, yaxshi. Qizi nima qilyapti? Xonasida uxlayapti hali ham. Shu paytgacha uxlayaptimi? Ha, yana kech kelgan edi. Menga qara. Hoziroq uyg'otdi. Zuleyha, yaxşı mısınız? Zuleyha, toxtang. Gaplashib olishimiz kerak. Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Qanday qilib menga gulab kelish sizni xayolingizga keldi? Axir men do'stingizni qaylig'iman-ku. U o'ziga kepti. Yaqinda bizda to'yimiz bo'ladi. Iltimos, meni boshqa bezovta qilmang. Umid qilamanki, siz ham o'zingiz sevmagan inson bilan turmush qurishni xohlamaysiz. Sog' bo'ling. Thank you.
Doston. Yana bitta zo'r mijoz sotib qo'ydim. Puli bor. Sekin kinlanib sog'ish kerak. Men hammasini tayyorlab qo'ydim. Zo'r bo'pti. Shunaqa mijozlardan topinglar ko'proq. Anu qarzlarni ham yopib boramiz. Abarotga ham kirib ketardik. Topamiz. Qarzini ham hal qilamiz. Xavotir olma. Bugun shu bola bilan seni tanishtiraman. Bo'ldi, sen tanishtir. Qolganini menga qo'yib ber. Zachetkaga 5 yil uchun harakat qildim. O'zing ko'rding, bu qanaqa gapirganim. Qizlarim meni yoqtirmayapti. Xudo xolis, yoqtirib qaradim. Bo'pti, Nafisa. Yaxshimisiz? Yaxshimisan, Nafisa? Kecha bo'lgan voqea haqida gaplashmoqchi emasman. Mayli, uzr. Nafisa. Sen juda ham yaxshi qizsan, aqlli qizsan. Ko'ngling toza. Lekin tanlagan ba'zi do'stlaring haqida bir narsa deya olmayman. Bo'pti, hozir meni bir ikkita ishlarim bor. Keyin yana telefonlashamiz. Bo'pti. Bo'pti. Odamlar atrofingdagi odamlarga qarab sen haqingda xulosa chiqarishadi. Nima qilsa ham bekorga aytishmagan. Do'stingni kimligini aytsan, seni kimligini aytaman deb. Ular seni yaxshilikka boshlamaydi. Nafisa. Lekin shularni nimaga o'zing ko'rmayapsan, hayronman. Marhamat, yaxshi qol. Nafisa. Buyoqqa. Doston, yaxshimisan? Yaxshi. Nima deyotdan u yalangoyoq? Doston, unaqa demang. U ham bizni kursoshimiz-ku. Ey, menga qara. Sen o'zing uchun xalq qo'ygan. U bilan do'stlashmoqchimisan yoki biz bilanmi? Agar shunaqa zotini tayin yo'li bilan gaplashadigan bo'lsang, biz sen bilan do'stlasha olmaymiz. Xullas, bir xulosaga kelarsan, yaxshilab o'ylab ko'r. Doston. Bobur, men hozir ketishim kerak. Sen anu aytgan ishlarni qilib turgan. Keyin yana gaplashamiz. Xo'p. Bo'pti, charchama. Bo'pti, mayli. Alo. Alo. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zingiz tuzoqmisan, asalim? Yaxshi ishlayapsizmi? Nima qilyapsiz? O'tiribman, ishlab. Nimalarni o'ylab ishlayapsiz? Seni o'ylayman-da, asalim. Yana kimni ham o'ylardim? Yana qizlar bilan yozishib, gaplashib o'tirgandirsiz? Ha, yo'q. Sen borsan-ku. Boshqasini menga nima keragi bor? Juda-yamda. Ishondim gapingizga. O'zing nima qilib o'tiribsan? O'tiribman, Zerika. Sog'inmading meni? Kelasizmi, sog'ingan bo'lsa? Ha. Kelingmi? Aytishim shartmi? Uchib keling. Bo'pti, boraman. Bugun kelasizmi? Ha, bugun boraman. Ishdan chiqib to'g'ri yoningga boraman. Bo'pti. Nima oling senga? Uyda yeyishga hech narsa qolmagan. Xo'p. Ro'zg'orligim
pizza olayın. Bopdi. Pizza kim geliyordu? Pizza senin aylanıp gitsin. Muskayım ağam olayın. Boldu. Kolayım olayın. Boldu. Yine o sizin adı lop gelersiz içki. Ha, ha. Eski mi? Brandi mi? Ca roy hatayım uzun ki ha? Nama, arzı mıyım ama? Yo, ne mege? Arzıysan asalım, arzıysan. Bopdi. Bopdi, hop, abonaman. Kuruşkuncu canım. Ha. Bakın. Yaxşı otur. Mua. Bopdi. Assalomu alaykum dadasi. Namunchi telefonni ko'tarishing qiyin. Va alaykum assalom. Ish qilayotgandim, shunga sal kechga qoldim. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zing tushunmasan? Nima qilib o'tiribsizlar? O'tiribmiz uyda. Men kechroq boraman uyga. Ishim ko'proq edi. Shuni aytib qo'y degandim. Bo'pti, meni kutmasdan uxlaveringlar. Siz bo'lardi deb bolalar sizni sog'ingan. O, menga qaragin. Nima men o'ynab yurmanmi? Ha? Senlar uchun ishlab yurmanku. Bo'pti, xo'p. Dadasi, bo'ldi, asabiylashmang. Bo'pti, meni kutmalaring. Ha, nimadir olib borish kerakmi? Yo, yo. Hamma narsa bor. Faqat shu non qolmaganda. Ikkita dona non olib olarsiz. Bo'pti, xo'p. İsmoil akam uyg'onishlari bilan keyin o'zlariga kelsalar yana hammasi o'z iziga tushadi deb o'ylardim. Lekin meni ko'rib xuddi beganadek o'tib ketdilar. Avvaliga juda tushkun holatga tushib ketdim. Chunki meni ko'rgilari, gaplashgilari kelmayapti. Deb o'yladim. Keyin doktor menga u xotirasini yo'qotgan. Lekin tiklanishiga umid bor. Ilgari borgan joylariga borish kerak. Tanishlar bilan gaplashish kerak. Deganida ichimda qanaqadir umid paydo bo'ldi. Uchqun paydo bo'ldi. Ular bilan ko'p ko'rishishga harakat qildim. Bunga hamma qarshi. Meni uyimdagilar ham, ularning uyidagilar ham. Xullas, hamma. Bugun ishxonalariga borgandim. Yana meni tanimagandek o'tib ketdilar. Charchadim, dugonajon. Kuchim qolmadi. Men taslim bo'lmoqchiman. Nima bo'lsa bo'lar. Bu yog'ini peshonamizdan ko'ramiz. Demak, birga bo'lish taqdirimiz ekan. Yo'q, o'rtoqjon. Sen taslim bo'lishing mumkin emas. Zulayho bilan Ismoil sevgi tarixi bunaqa yakun topishi mumkin emas. Biz hammamiz sizlarga havas qilardik. Tarixda ham ko'rsang, baxtli bo'lganlar juda ham ko'p. Hammasi sevgisiga kurash orqali erishgan. Sen ham kurashishing kerak. Men o'zim senga dalda bo'laman. Zo'r bir reja tuzamiz. O'shani birgalashib amalga oshiramiz. Xo'pmi? Bilmadim, o'rta. Senchi, hozir birinchi navbatda toza havoda sayr qilishing kerak. Hozir kiyimlarimizni olib kelaman. Sen ungacha tur, xo'p? Bir sayr qilib kelamiz.
Ma ol. Hayot aytgan bo'lish shu ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Hayot aytgan bo'lasanmi deng? Ha, okey, mamma. Hayot etuvdi. Sizda hamma muammolarni esdan chiqaradigan narsa, zo'r narsa bor ekan-ku. Faqat esdan chiqarasan. Balki o'zingni baxtli his qilasan. Sen bunu mazasını totib ko'rganingda bilasan. Hali meni qidirib yurasan. Ashqurat. Oke. Bitta qizni yaxshi ko'rib qolganman-da. Hech esdan chiqara olmayapman. Yordam berarmikan? Ey ukam, o'ylama. Zo'r bo'ladi. Oke. Puldan umuman muammo yo'q. Faqat yaxshisidan bo'lsin. Zo'ridan bo'ladi. Bo'y etganimdagi hali meni qidirib yurasan. Bo'lmasa hali hayot bilan pitak ko'tlaring. Men sharoit qilib qo'yaman. Hali ko'rishamiz. Ketdik shu qiy. Manimcha yordam bermasa kerak-ku. Lekin baribir urinib ko'rish kerak. Alo, assalomu alaykum. Alo. Ismoil, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kim bu? Sizni jinoyat qidiruv bo'limidan bezovta qilyapmiz. Qosim Dilmurodman. Xo'p, tinchlikmidi? Siz bilan ko'rishib, ikki og'iz gaplashib olishimiz kerak. Tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bu raqamni qayerdan oldingiz? Ha, endi xizmatchilik kasbimiz shu, bilasizmi? Tushunarli, xo'p. Bor, xo'p, hozir vaqtim bor. Qayerga borish kerak? Xo'p. Men sizga hozir lokatsiya yuboraman. Shu manzilga kelsangiz bo'ldi. Bo'ldi, yuboring, yetib boraman. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Ishdaman, qayerda bo'lardim. Bo'pti, chiq, seni ko'rgim kelyapti. Men xohlagan payt chiqolmayman endi. Xo'jayinim bor. Seni xo'jayining menman. Tez chiq, bo'l. Bo'pti, hozir katta xo'jayindan so'ray. Agar ruxsat bersalar chiqaman. Bo'pti, tez bo'l. Senda muhim gapim bor. Seni ko'rgim kelyapti. Ismoil. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Ismoil? O'tiring, marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Biror bir narsa buyurarmiz? Yo'q, yo'q, rahmat. Hojat yo'q. Qaysi idoradanman dedingiz? Ichki ishlardan, jinoyat qidiruv bo'limidanman. Qaylarda suzar parokanda dur tug'ularim bemor uzr parokanda dur yurak nafas oladi bazur parokanda dur sevgim nechun beradi oson nechun to'ying sorim deganlari bir-biriga doim beradi azob berib istirom qiladi xumor har qadamida qo'yib o'tdi
uzoq Nechun bu odam nasli Doim qala bisyon Qalada gumon Ergishtirib shayton Unutirib aslini Abadiyatini Qalada xizon Vafo nima dost nima Unutamiz sotamiz Arzimagan matoh deb Vijdonni yo'qotamiz O'zimiz kabi funiy Maxluqqa ko'ngil qo'yib Ertaga boqiy zotga Qanday qilib boqamiz Vafo nima dost nima Arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz O'zimiz kabi foniy maxluqqa ko'ngil qo'yib Ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz